Toshkentda Damas va Gazel ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Damas bilan. Mana. Gazel dumalab ketganmi? Damas ham bor ekan, mana. Toshkent xalqaro avtomobil yo'li Zamona to'yxonasi qarshisida Damas va Gazel ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha 16-dekabr kuni soat tonggi 6:30 larda Toshkent xalqaro avtomobil yo'li Zamona to'yxonasi qarshisida 39 yoshli haydovchi boshqaruvidagi Gazel rusumli yo'lovchi tashuvchi transport vositasi hamda 27 yoshli haydovchi boshqaruvidagi Damas ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida Damas rusumli transport vositasi haydovchisi tan jarohati olgan. Holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda.